Hammaga salom. Bugun stream 6-qism. Go. Равная игра. Agar vaqt qolsa 2 marta o'ynaymiz, 2 marta. Kamerani o'chirman. Chunki kamera yo'q bo'lsa o'yin qotadi-da. Kamerasiz ham muloqot qilsa bo'ladi-yu. Hamma narsa kameraga bog'liq emas. Mana. Relay 132 bilan tushdik. Qayerlik ekan bu? 108, 102, 106. Bar gap statistikaga qaramaydi. Statistika baribir aldaydi odamni. Manimcha ovri 114, 113lar atrofida bo'lsa kerak, manimcha. Bizga 118 как положено. Ha, 108 ekan. Haaland bor ekan, Rafinha bor ekan. Qani bo'lmasam ketdi. Bunga ataka sразу e. Ham bir kamerani yoqaylik. Qotarmikan, qotmasmikan, qotarmikan, qotarmas. Hozircha yaxshi. Oy, oyog'iga tepdi lekin. Qotarkan, qotarkan. O'chiramiz. Orqaga chotlardan olamiz. Kim qaranglarda to'p bizda bo'lsa qotyapti aynan. Qaranglar, to'p ularda qotmayapti. To'p bizda mana qotyapti. Qaranglar, ularda to'p qotmayapti-da hozir. Shu asabni buzyapti-da mana shu. To'p bizda qotadi hozir. Javob beraman, qotadi. O mana yaxshi Son Prime, mana Son Prime. Qotishi bilan ham biz uramiz. Bizga farqi yo'q. Son Prime. Sonda baribir. Ha, подкатка, подкат. Kamachich. O'tgan videoda Kamachich zo'r qahramon bo'ladi o'yinni. Qani, o'yindan bitta pushka ko'ramiz mana shu yerdan. Voy oy oy, mana Prime, mana Owen. Editni bosish kerak bu yerda, editni. Edit kerak bu yerda. Qaranglar, qaranglar. Bum. Qaranglar, devetkasiga kirgan, qaranglar. Shu uchligim Prime'da, Son, Liking, Owen Prime'da hozircha. Bu o'yin qahramoni menimcha Owen bo'ladi. Owen bo'ladi. Menimcha Owen, bu o'yin qahramoni Owen. Yana bilmadim, kim biladi deysizlar. Onlayn o'ynayapmiz, bilib bo'lmaydi. Kamachich, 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 Kamachich. Orqaga, oldinga, orqaga, oldinga. Voy ay. Shoshildi-da, shoshildi, shoshildi. Shoshilib qoldi-da. Qara, Kendan o'tmaydi. Hoppa. Yutganga o'sha akkaunt. Obunachilarim soni 50 ta bo'lsin bo'ldi. 50 ta bo'lsin obunachilarim soni. Yutganga farqi yo'q, o'zini Gmailga o'tkazib beraman sразу. Toshkentdan bo'ladimi, Namangandan bo'ladimi, Farg'onadan bo'ladimi, farqi yo'q. Ishdan bitta Edit Simon gol, voy. Varatari Editga qattiq ekan. Mana shu yerdan Owenni o'zi, Owenni o'zi. Owenni o'zi. Biz ataylab bir gapirlarda urmayapmiz, chunki biz Edit Simon gol urmoqchimiz. Oddiy, prostoy gollar emas. Editga ketadigan gollar. 126 akkaunt sizniki bo'lishini xohlaysizmi? Uning uchun bizga obuna bo'ling. Ye, offset. Tezroq urish kerak Edit Simon. Edit Simon gol kerak. Oddiy gol emas. Bizga oddiy gol kerak emas. Senlar qanaqa ursalaring uraveringlar. Bizga qat'iy nazar Edit Simon gol kerak bizga. Chiroyli aldangan fintlar bilanmi farqi yo'q. Mana shu yerdan bum. Voy-ay-ay. O'xshamadi. Voy-ay-ay. Ozgina qoldi. Ya, sal bu tarafdan urish kerak ekanda. Gol kirardi-da. Kirmasa ham kirardi, kirsa ham kirardi-da mana shu gol hozir. Ye, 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 ye. Podkat ber, podkat ber. 50 ta obunachi. 50 ta obunachi. 50 ta obunachi. Har bir golimga 50 deyman. 50 deyman. Har bir golimga 50 deyman. Voy-ay-ay. Qaranglar. O'yin hisobida 10 minut qolibdi o'yinga. Edit Simon gol kerak bizga. Farqi yo'q bizga qanaqa Edit Simon, bizga pushka kerak, pushka. Любой joydan bitta pushka tiqoraylik, 1-0 ga yutaylik. Har bir golimga Edit yey, Edit yey. Ye, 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 ye. Yexdi. Edit deydigan bo'lmadi-da hozir. Yaxshi, o'yin qahramoni kim bo'ladi? Bizga o'shanisi qiziq hozir. Bizga o'shanisi qiziq. O'yin qahramonini ayt. Ye, bizdan emas ekan, bizdan emas ekan. 7 ta peredacha ekan. Kim? Kang Sang Yong o'yin qahramoni.